Kia K5 mashinasi muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Hammani omadini bersin. Hammaga nasib qilsin endi, Xudo xohlasa, keyingi kunlarga. Albatta, akalar, sizlarga ham nasib qilsin. So tell me where to go. I'll be there before you. Assalomu alaykum, Milliy shou obunachilari. Mana biz Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumani, Sultonobod shaharchasidan shu Milliy shouda 27-turidan bittagina bilet olib, shu главный приз, asosiy sovrin Kia K5 avtomobilini yutib oldik. Pul o'tkazayotganini ham bilmadik. Bir kuni kechasi kelinim chiqib, "O'g'lingiz mashina yutib oldi", dedi. Ana shundan keyin bitta ham uxlamadik. Siz ham avtomobil yutib olishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, tez Telegram kanalimizga o'tib oling. Profil shapkasidagi ko'k ссылка orqali. Keyingi mashinalar sizga ham nasib qilsin.